Hamaga salom. Bugungi rolikda igravoy noutbuk tanlashda qaysi xususiyatlariga e'tibor berish kerak? Bugungi rolikdan so'ng siz qaysi noutbuklar kuchli igravoy va qaysi noutbuklar kuchsiz ekanligi haqida bilib olasiz. Sizlar uchun oddiy shpargalka. Demak, zamonaviy kompyuter o'yinlarini o'ynash uchun bizga 3 variant bor. Bulardan birinchisi bu igravoy mochni kompyuter yig'ish yoki gotovizni sotib olsangiz ham bo'ladi, hatto qimmatga tushasiz. Ikkinchi usuli bu igravoy noutbuk sotib olish yoki uchinchi usuli bu konsol sotib olasiz. Bu Xbox yoki PlayStation. Igravoy noutbukni tanlashdan oldin aynan sizga igravoy noutbuk kerak ekanligini aniqlashtirib olaylik. Sababi noutbuklarni bir qancha plus tomonlari bor va o'ziga yarasha bir dunyo minus tomonlari ham bor. Birinchi plus tomoni bu mobilnis. Ha do'stlar, noutbuk ixcham, uni siz bemalol o'qishga olib borishingiz mumkin yoki uydan bu uyga ko'chirishingiz, shaxsiy kompyuterni esa meshokka solib yoki mashina bagajiga solib institutga borib bo'lmaydi. Shuning uchun mobilnis bu noutbukni plus tomoni. Ikkinchi plus tomoni bu kompyuter o'yinlari soni. Noutbukka siz Windows operatsion tizimini o'rnatishingiz mumkin va Windowsga mo'ljallangan barcha kompyuter o'yinlarini biz o'ynashimiz mumkin bo'ladi. Uchinchi plus tomoni bu universalligi. Noutbuk universal, siz noutbukda ham kompyuter o'yinlarini o'ynashingiz mumkin yoki serial, kino ko'rishingiz mumkin, Photoshop, video montaj va boshqa amallarni ham bajarishingiz mumkin. Misol uchun PlayStationda siz fotosuratni retush qila olmaysiz. Shuning bilan plus tomonlarni yakunlayman, endi esa minus tomonlarga o'tamiz. Birinchi minus tomoni bu narxi. Noutbuk quyidagi darajada ixcham hamda yupqa bo'lishi uchun injenerlarimiz buni ustida juda ko'p ishlashadi va shunga yarasha noutbukni narxi oshadi. Ushbu igravoy noutbukka sarflangan pulga siz bemalol xuddi shunday xarakteristikaga ega shaxsiy kompyuter yig'ishingiz mumkin. Sizda monitorga ham, klaviatura, mishkaga ham pul yetadi, hattoki pul ortib ham qoladi. Ikkinchi minus tomoni bu ishlash unumdorligini pastligi. Noutbuk tez qiziganligi sababli uning ishlash unumdorligi ozgina past bo'ladi. Albatta, bir xil xususiyatga ega bo'lgan kompyuter yoki noutbukni taqqoslaganimizda. Keyingi minus tomoni bu haroratda noutbuk kompyuterga nisbatan anchagina issiq bo'ladi. Sababi noutbukni sovutish tizimi uncha faol emas. O'rtacha holda protsessoringiz modeliga qarab protsessor 80 gradus yoki videokarta 70 gradus bo'lsa, agar kompyuter o'ynagan vaqtingizda bu baxt desangiz ham bo'ladi. Keyingi minus tomoni bu upgrade qilish qiyin yoki umuman mumkin emas. Protsessorni upgrade qilish videomda aytib o'tganimdek, protsessor yoki videokartani kuchliroqiga almashtirish muammo sababi siz ushbu materinskaya plataga yoki ushbu noutbukka mos keladigan videokarta yoki protsessorni topa olmaysiz. Maksimum siz tezkor xotira o'rnatishingiz mumkin, bu esa noutbukni ishlash unumdorligini siz kutgan darajaga ko'tarib bermaydi. Xullas, agar noutbuk bo'lsa, uni upgrade qilishni unuting. Keyingi minus tomoni remont qilish qimmat. Noutbuk ozgina kompyuterga qaraganda nozikroq bo'ladi va buzilishi mumkin. Ну, в принципе, kompyuter ham buzilaveradi, farqi yo'q. Noutbukni remont qilish qimmat, kompyuterni remont qilish esa arzon. Keyingi minus tomoni kimga qanday sizlarni bilmadim-u, lekin noutbukda kompyuter o'yinlarini o'ynash noqulay. Yoki men kompyuterga o'rganganman. To'g'risi, 32 monitorda kompyuter o'yinlarini o'ynash bilan noutbukda, misol uchun, maksimum skolka 17 yoki 15-6 ko'pchilik noutbuklarni ekranini o'lchami, ha? Noutbuk kichkina, shuning uchun unda kompyuter o'yinlarini o'ynash noqulay. Ну, albatta, agar o'ynayversangiz, bunga moslashishingiz mumkin, lekin kimga qanday? Shuning bilan plus hamda minus tomonlarni yakunlayman, endi esa igravoy noutbuk tanlashga o'tamiz. Boshida keling aniqlashtirib olaylik, qanday noutbuklarni biz igravoy deb ataymiz. Demak, igravoy noutbuk bu eng zamonaviy kompyuter o'yinlarini Full HD razreshenada hamda
kamida 30-40 FPS da, o'rtacha 60 FPS da o'ynasa bo'ladigan noutbuklarni biz igravoy noutbuk deb ataymiz. Bundan tashqari, igravoy noutbuklarda siz bemalol montaj jarayonlarini ham amalga oshirishingiz mumkin, sababi ushbu noutbuklar kuchli bo'ladi. Shunga yarasha qalin bo'ladi. Igravoy noutbuklardan yupqa noutbuklarni kutib o'tirmang va shunga yarasha shumna bo'ladi. Noutbuk tanlashda asosiy e'tiborni protsessorga qarating, sababi markaziy protsessor barchasini hal qilib beradi. Bu yerda tanlash oson, sizlarga oson yo'lni aytaman. Birinchi bo'lib protsessorni markasini ko'rasiz, bu Intel yoki AMD bo'lishi mumkin. Demak, Inteldan. Agar protsessor modeli lineykalari Atom bo'lsa, Pentium bo'lsa, Celeron bo'lsa yoki i3 bo'lsa, demak, ushbu noutbuk igravoy emas. Endi esa AMD protsessorlarga e'tibor qaratamiz. AMD protsessorlardan agar protsessor lineykasi Athlon bo'lsa, A4 bo'lsa, A6 bo'lsa, A9 bo'lsa yoki Ryzen 3 bo'lsa, ushbu noutbukni igravoy hisoblamaymiz. Sababi ushbu lineykaga oid protsessorlarni ishlash unumdorligi past bo'ladi. So'ngra biz protsessorni indeksiga ahamiyat beramiz. Protsessor indeksi bu markirovkasi, ya'ni harf bilan belgilangan joyi, misol uchun i7-7700K bor, i7-7700H bor, HD di, yoki i7-7700U bor, U. Demak, agar Intel protsessorlarda indeks U bo'lsa, ya'ni U bo'lsa, bu degani ushbu protsessor kuchli emas degani. Ushbu protsessor kam elektr quvvati talab qiladi va shunga yarasha ishlash unumdorligi past. Demak, Intel protsessorlarda U indeksi bo'lsa agar, ushbu protsessorga ega noutbuklarni spiskadan chiqaramiz, igravoy hisoblanmaydi. Ushbu holat AMD protsessorlarda sal boshqacha. AMD protsessorlarda agar H bo'lsa agar, demak kuchli degani, U bo'lsa agar standart degani. U belgisiga ega protsessordan olishimiz mumkin AMD'dan, misol uchun Ryzen 5 2700U indeksiga ega protsessor, normal protsessor, kuchli igravoy. Demak, asosiy protsessorlarni biz chiqarib tashladik, qolganlari qoldi. i5 dan boshlaymiz. Bugungi kunda bozorlarga qaraydigan bo'lsam, i5 9300 yoki i5 8300H protsessorga ega noutbuklar yaxshi. Ushbu ikkala noutbuk ekonom variantda yaxshi protsessorlar hisoblanadi. Xullas, i5 8-9 yoki undan yuqori pokoleniyaga ega protsessorlar kuchli protsessorlar. So'ngra i7 ga o'tamiz. i7 ga albatta U indeksi bo'lmasin, hamda iloji bo'lsa 5-chi yoki 6-chi pokoleniyadan yuqori bo'lsin. i9 esa barchasi igravoy hisoblanadi, hamda juda qimmat i9 protsessorlari. AMD ga keladigan bo'lsak, bu Ryzen 5 yoki Ryzen 7. Quyidagi suratda eng kuchli protsessorlarni yig'ib chiqdim. Bemalol videoni pauzaga qo'yib, ushbu protsessor modellarini ko'rib olishingiz mumkin. Bu albatta men maslahat beradiganim, boshqa protsessorlar ham bo'lishi mumkin, sababi har yil yangi pokoleniya protsessorlari ishlab chiqariladi. Agar birorta yangi chiqqan protsessor ushbu ro'yxatda bo'lmasa, demak u igravoy emas degani emas. Ushbu protsessorni albatta tekshirib ko'ring. Demak, protsessor bilan hal qilib oldik, qanday protsessorni olishimiz mumkin, qanday protsessorni olishimiz mumkin emas. Keyingi e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgani bu video karta. Asosan qimmat noutbuklarni biz sotib olamiz va u igravoy deb o'ylaymiz. Misol uchun $1000 yoki $1500 turadigan noutbuklar, lekin ba'zi bir ushbu noutbuklarda diskretna video karta bo'lmaydi, ya'ni video kartasi yo'q. Video karta ikki xil bo'ladi, buni oldin ham aytganman, integrallashgan protsessorning ichida joylashgan, hamda diskretna, bu alohida video chip. Agar noutbukni diskretna video kartasi bo'lmasa, demak ushbu noutbukni biz igravoy hisoblamaymiz. Lekin bu diskretna video kartaga ega noutbuk igravoy degani emas, bu yerda ham modellarga ahamiyat berishimiz kerak. Hozirgi kun bozorlarga qaraydigan bo'lsak, ushbu modelga ega video kartalari bor noutbuklarni biz spokoyna igravoy desak bo'ladi.
Oldin aytganimdek, yangi chiqqan video kartalar ushbu ro'yxatda bo'lmasligi mumkin. Bu degani, ushbu video kartalar igravoy emas degani emas. Bu yerni albatta yangiliklarni hamda internetdan, Google'dan qidirib ko'rishingizni maslahat beraman. Demak, biz eng kuchli protsessor bor noutbukni tanladik. Kuchli, diskretniy video kartaga ega bo'lgan noutbuk tanladik, lekin bu hammasi emas. Endi bizga ko'proq tezkor xotira kerak. Bugungi kunga kelib, kompyuter o'yinlari uchun 4 GB tezkor xotira kamlik qiladi. Shuning uchun kamida 6 bo'lsin, normal holatda 8 bo'lsin. Maksimal holatda 16 GB tezkor xotirani maslahat beraman. Undan yuqorisi menimcha umuman kerak bo'lmaydi. 32 GB bilmadim, biror bir virtual dasturlarni ochmasangiz, sizga 32 GB ga tezkor xotira umuman kerak emas. Bundan tashqari yana bir narsaga alohida e'tibor qarating, bu 2 kanal rejimi. Tezkor xotira agar Notebook­da bir dona o'rnatilgan bo'lsa, demak u bir kanal rejimida ishlaydi. Intel­ga bu pashti farqi yo'q, lekin AMD protsessori bo'lsa, sizga 2 kanal rejim o'rtacha 15-20% ishlash unumdorligini oshiradi. Intel protsessorlarida ham shunday 15-20%gacha oshiradi. Bu aynan qaysi kompyuter o'yinligiga bog'liq. Baribir 2 kanal rejimini sizlarga maslahat beraman. Buni siz CPU-Z dasturi orqali ham bilib olishingiz mumkin. DDR degan bo'limga o'tasiz. Agar bu yerda single degan yozuv bo'lsa, demak noutbukda faqat bitta tezkor xotira o'rnatilgan. Agar dual deb yozilgan bo'lsa, demak ushbu noutbuk 2 kanal rejimida ishlayapti. Noutbukning ichida 2 ta tezkor xotira bor. Bu yerda alohida e'tibor bering, yana ba'zi bir noutbuklarda bitta 4 GB'lik tezkor xotira o'rnatilgan bo'ladi va ikkinchi sloy bo'sh bo'ladi. Siz ushbu bo'sh joyga yana bir dona tezkor xotira o'rnatib, 2 kanal rejimini hosil qilishingiz mumkin. Bu esa sizlarga albatta 15-20% ishlash unumdorligini oshirib beradi. Demak, xususiyatlari bilan aniqlab oldik. Bu protsessor, tezkor xotira hamda video karta. Keyingi e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgani bu ekran. Ekran albatta, agar grafikaga ishlamoqchi bo'lsangiz yoki video montaj qilsangiz, IPC ekran olishni maslahat beraman. Yoki 10 ham olsangiz bo'ladi. Farqi IPC da ko'rinish burchagi yuqori, 10 da esa past bo'ladi. Bu yerda o'ng tomonda IPC matritsa, chap tomonda 10 matritsa. Akkumulyator borasida rostsini aytaman. Igravoy noutbuklar maksimum 1.5 yoki 2 soat zaryad saqlasa, bu normal. To'g'risi, xursand bo'lishingiz mumkin agar igravoy noutbuk kompyuter o'yinini o'ynayotganingizda 2 soat zaryad saqlasa. Igravoy noutbuklar asosan zaryad umuman saqlamaydi, agar o'yin o'ynasangiz. Shuning uchun avtonomnisini unuting. Misol uchun qishlog'ingizda svet tez-tez o'chib qolsa, agar bu svet o'chgan payt men noutbuk o'ynashim mumkin degani emas. Siz to'g'ri kino ko'rishingiz mumkin 4-5 soat, lekin igra o'ynolmaysiz. Bor yo'g'i 1 soatga noutbukni batareykasi tugab qoladi. Mana shunaqa. Ekran haqida bir narsani unutdim. Ekran kengligi, ya'ni razrishenasi Full HD bo'lsin. Quad HD yoki 4K ga birgalab pulni to'lash menimcha keraksiz deb hisoblayman. Albatta, bu mening fikrim. Keyingi e'tibor qaratishimiz bu qattiq disk yoki SSD. SSD bo'lishini maslahat beraman, yoki SSD bo'lmasa ham siz uni keyinroq o'rnatishingiz mumkin, chunki zamonaviy igravoy noutbuklarda albatta SSD uchun port bo'ladi. Siz ushbu joyga bemalol SSD o'rnatishingiz mumkin. SSD ni foydasiga keladigan bo'lsak, SSD sizlarga kompyuter o'yiniga FPS qo'shib bermaydi. U shunchaki zagruzkani qisqaroq qiladi. Misol uchun GTA 5 o'yini 10 minutga HDD diskdan zagruzka bo'lsa, agar ya'ni o'sha barchamizni jonimizga tegadigan zagruzka 10 minutga o'tsa, SSD diskda 1.5 minutga yuklanadi.
O'yin jarayonlari esa o'sha o'zgarishlarsiz. Bundan tashqari SSD'da notebook tez yonadi hamda tez ishlaydi. Albatta SSD bo'lsa bu plus. Bundan tashqari yana podsvetka bor yog'ligiga ham ahamiyat berishingiz mumkin, sababi super daragoy notebooklarda podsvetka bo'ladi, bu esa albatta krasota uchun. Keyingi maslahat beradiganim bu ishlab chiqaruvchiga ham alohida ahamiyat berishingiz mumkin. Xatya barcha ishlab chiqaruvchilar protsessorni Intel yoki AMD'dan oladi. Video kartani AMD yoki Nvidia'dan oladi. Shuning uchun nima desam, ishlab chiqaruvchilarda noutbukning ichidagi o'sha yachinkasi bir xil bo'ladi. Uni farqi faqat korpusda, ekranda, materinskaya platada hamda rasxodda. Arzon noutbuklarda kam rasxod qilingan bo'ladi, ularni sovutish tizimi yomonroq bo'ladi, ikkita emas yoki bitta radiator qo'yilgan bo'ladi. Qimmatroq noutbuklarda sovutish tizimi kuchli bo'ladi, yaxshi materinskaya plata qo'yilgan bo'ladi. Xullas hammasi ekonom qilinmagan bo'ladi. Bu yerda albatta tanlov o'zingizni qo'lingizda, eng arzon lekin kuchli protsessorga ega noutbuk olishingiz ham mumkin, lekin baribir maslahat bermagan bo'laydim. Maslahatim Asus, Acer, Lenovo, HP, Prestige va Alienni maslahat bergan bo'laydim, sababi ushbu noutbuk ishlab chiqaruvchilar sifatliroq noutbuk ishlab chiqaradi. Va oxirgi maslahatim, igravoy noutbukni aynan qaysi kompyuter o'yinini o'ynashingizga qarab ham olishingiz mumkin. Sababi Counter-Strike, Dota 2 ushbu o'yinlar yoki shunga o'xshagan o'yinlar kuchli noutbuk talab qilmaydi. Siz ushbu kompyuter o'yinlarini bemalol uy sharoitida mo'ljallangan yoki ofislar uchun mo'ljallangan kompyuter va noutbuklarda ham o'ynashingiz mumkin. Agar maqsadingiz oddiy kompyuter o'yinlarini o'ynash bo'lsa, Battlefield 5 yoki GTA 5 shunga o'xshagan eng zamonaviy oxirgi chiqqan kompyuter o'yinlarini o'ynash niyatingiz bo'lmasa yoki YouTube'da stream qilish niyatingiz bo'lmasa, demak sizga igravoy noutbuk kerak emas. Arzonroq oddiy budget noutbuk olishingiz mumkin. Bugungi maslahatlarim shulardan iborat edi. Noutbuk narxlari haqida ma'lumot bera olmayman, sababi dollar to'ydagi o'yinchiga o'xshab ko'tarilib tushyapti. Xullas, narxlar haqida biror narsa aytish foydasiz deb o'ylayman. Va o'zim maslahat beradigan bo'lsam, birorta noutbukni hozirgi kunga kelib yangi sotib olgandan ko'ra ishlatilganini sotib olganroq foydaliroq deb o'ylayman. Albatta bu pulga bog'liq. Agar pul vagon bo'lsa, biznesmen bo'lsangiz, bemalol yangisini oling. Albatta bu yaxshi. Agar puldan ozgina muammo bo'ladigan bo'lsa, unda BU, ya'ni ishlatilgan ham olishingiz mumkin. Bu haqda albatta video qilaman, ya'ni ishlatilgan noutbukni sotib olishda qaysi xususiyatlarga e'tibor berish kerakligi, qanday testlarni o'tkazish kerakligi, qanday tekshirib olish kerakligi haqida. Agarda sizga ushbu mavzu qiziq bo'lsa, demak videoga like bosing, kommentariyaga yozib qoldiring. Hatto kommentariyaga biror nima yozib qoldiringlar, sababi zerikarli bo'lyapti. Oxirgi paytda video chiqaraman, kommentariyaga hech kim yozmaydi. Neponyatno, kim uchun men video yozdim yoki может plus, может minus tomonlarim bordir. Hamma ham ideal emas. Shuning uchun nima bo'lishdan qat'iy nazar, birorta kommentariya yozib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Albatta kanalga podpisatsiya bo'ling. Hammaga xayr, yangi imkoniyatlar sari.